Assalomu alaykum, братва, nima gap? Zoomsizlar, charchamay turibsizlarmi? Xullas, kontoramiz Win-Win kontorasi, depozitimiz 1 million so'm. Shuni maksimalni ko'tarishga harakat qilib ko'ramiz Gamesda strategiya orqali. Xo'sh, scratch card qani, scratch card? Mana. Scratch cardda 4000 so'mdan boshlaymiz. 4 ta 4 qilib turib. Xo'sh, 1 2 3 4. Уже 4 marta. Keyin bu yoqdan 75 ming so'mdan bitta bosamiz. 1 2 3 4 5. Mana 5-inchisi bor. Yana tushiramiz. 4 ta 4 1 2 yo berib yubordi. Voy! 1 2 3 4. Yutuq bermaguncha bosaveramiz. 85 ming qilamiz. Endi bitta bormi? Ber bitta. Yaxshi, нормальный. Чёткий. Bunday qilamiz. 1 2 2x beryapti. 1 voy 1 2 yana beryapti. 1 bermaguncha 4 marta qilishimiz kerak. 2 3 yana beryapti. 1 2 3 1 2 3 4. Yo'q, to'g'ri, нормальный. 95 ming qilamiz. Bitta. Чёткий strategiyamiz o'xshadi. Чёткий bo'ldi. Yana bir marta qirib ko'ramiz oxirgisini. Katta 1 1 2 3 4. Yo berib yubordi. 1 2 3 4. Uy 1 2 1 1 1 2 3 4. 4 marta нормальный. Endi 85 mingdan bitta qilamiz. Bormi bitta? 2x догон bilan. Qani bitta. Чёткий. Oxirgisi bormi? Zo'r. Чёткий. Strategiyamiz o'xshadi, ko'rib turibsizlar. Xo'sh, balansimizni 2x ga oshirdik, yetadi. Qaranglar. Birinchi win-winga kirishda mana bu cash joyini o'chirib tashlanglar mana. Cash tozalash bosib, pulni o'chirib tashlab, agar sizlarda взломный versiya bo'lsa, umuman yutuq bermaydi. Shuning uchun ro'yxatdan o'tish, to'g'ri ro'yxatdan o'tish ko'rsatib o'taman. Qaranglar. Xo'sh, ro'yxatdan o'tishni bosib olamiz va bir boshdan va email orqali umuman o'tmanglar, iloji boricha telefon raqami orqali o'tinglar. Telefon raqam va 91 любой nomer yozib tashlaymiz. O'zinglarning nomeringlar. Va promokod degan joyga bek 07 yozamiz, чтобы bonus berish uchun. Bonus turini sportga bosamiz. Kupon qilayotganda tekin stavka uchun pul beradi. Hammaga har xil beradi va ro'yxatdan o'tib kirishinglar mumkin. Hamma APKlar Telegram kanalimizda bo'ladi. Charchamanglar, salomat bo'linglar.